Tahometrga bitta e'tibor beringlar, joyida qimirlamasdan turibdi. Xo'p, undan oldingi holatda mana shu gazni bitta bosib qo'yib yuborsak, misol deylik, gaz qaytadigan paytiga mana gaz qaytib keldi o'zi. Gaz qaytib mana joyiga qotib turibdi. Gazda, bu benzinda ham, gazda ham tahometr o'ynab, halqa gurushturdan bir xil havo chiqib ketadigan yo'q edi. Ya'ni bu galovkasi ishlab chiqib qo'ygan mashinadek qaltirayotdi. Buni akamiz juda ham sarson bo'libdilar. Mashinalarini olib bormagan joyim qolmadi dedilar. Hozir qo'limizga olib kirishdi. Masalalarini 5 minutda hal qilib berdik. Nimadan deydigan bo'lsalaring, sapurkalar qo'yishgan, arqa atsobrda zagrushka qilishgan, zaslonka yuvib tozalab, abuchinglar qilishgan, programmalar qilingan, lekin rezultat bo'lmagan. Lekin biz programma bilan mana shu holatda 5 minutda yo'qotib berdik. Agar sizlarda ham shunaqa muammo bo'ladigan bo'lsa, opsiyalaring nimadan muammo bo'ladiganini tekshirib, ishlaringni xudo xolasa sifatli bajarib beramiz. Nomerni ko'rishlaring mumkin. Bir ikkita ustalar o'zi ko'rishgan, kompyuterchi akalarimiz. Lekin bunda kompyuterda muammosi yo'q, javob. Bunda boshqa narsa bo'lyapti deb jo'natib yuborishgan. Akamiz qo'limizga olib kelishdi. Ishlarini sifatli a'lo darajada bitirib berdi. Shu xizmatlar bo'yicha programmada mashina yaxshi tortmaslik, boshqa hozir akamizning mashinalarini birato'la yaxshi yengil yuradigan qilib berdik. Birato'la bo'g'ilyotdi, hozir yengil yuradigan qilib berdik. Mashina ideal bo'ldi, xudo xolasa.